Biz mehmonxonamiz. Ha, jinni sigan. Ha, qara. Do'stlar, mana o'tgan safar Dubayga kelganimda ham xuddi shunaqa paxtaraysa, yana otelga borib joylashib, oteldan terminal birga keldim. Hozir bu yerda meni olib ketishadi, yana borib mashina tanlab, bitta mashina olaman, chunki bu yerda taksilar juda ham qimmat. Keyin metro ham qimmat, baski metro hamma joyga bormaydi. Shuning uchun mashina rentkar olishni tavsiya qilaman. Endi shop haydashni bilsalaring, problemang bo'lsa, yana o'sha ajratgan pullaring bo'lsa, mashina olib haydaganlaring ma'qulroq ekan bu yerda. Hozir borib mashina tanlayman, olaman, va sizlarga ko'rsataman. Mana metro terminal 1. Mana shu narsani Rossiyada o'qib yurgandan beri yeganim yo'q. Chunki bizda yo'q-ku McDonald's. Shuning uchun birinchi o'rinda McDonald'sga keldik-ku. Big Mac. Qiziqqanlar uchun obshiy ikkalamizga 58 dirham bo'ldi. Bizni pulga 170 ming bo'lar ekan. Normalni taksi be. Музей будущего. Видео вон говит балконно. Алиби, а что ты говоришь, бля, пью? Vitga qizg'aylar, vitga. Vitga qizg'aylar. Wow. Wow. Yomon ekan, lekin mehmonxona. 4 yulduzli mehmonxona akalar. Gold Avenue apartment hotelman, shunaqa nomi qarachi. Apartment boshqa, lekin hotel boshqa-yu, deyishlari mumkin, lekin shunaqa ekan-da nomi. Shunaqa emas. Shunaqa edi. Gold Avenue emas, Gold Valley emas, shunaqa. Короче, Gold Valley. А, Grand Valley, Grand Valley. Ва. Grand Valley. Меши стилим. Ochib bermadi meshidi. Ko'pchilik ham so'radi, aka, mashinani ko'rsating. Mana shu mashinani oldim endi hozircha. Ko'p naliqchada ko'p mashina qolmayapti. Buni almashtiraman, chunki buni multimediyasi yoqmadi. Mana biz turgan otelimiz, mana 11-chi etaj. Bu Hyundai Creta 2022mi, 2023 ekan. Almashtiramiz buni. Bunda sal yoqmadi multimediyasi. Hech flashga o'qita olmayapman. Hall of Emirates'ga kirdik, mana buni qaranglar. Yangi olib kelib qo'yib qo'ydi oldimi? Shuni qaranglar. Brussel ham berib qo'ygan. More produktlar qaray, more produkt. Fresh seafoods, more produkti. Wow. Wow. Wow.
Kattalıyor, kızı hile kattalıyor. Tayyor musunuz? Kana sen korkan. Tayyor musunuz? Wow. Dünyadaki en katta akvaryum. Akulalarla şu yürüyüşüm sözü. Wow. Bu 30 bin içinde Alex var. 30 bin balı. 30 bin. Doğru. Action kamerayı aldım vlog için YouTube'ya. O drift kılıyatlar yok buraya. And we are from Uzbekistan. Uzbekistan! What about Uzbekistan? Rahmat! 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 Uzbek sila! Aywa! Uzbek sosal! It's good! Sahroda prem ujin. Oldimizda qozog'istonlik mehmonlar. Mehmonlar bizga o'xshab turistlar, bizga o'xshagan. Oldimizda mana o'zbeklar, toshkentliklar. Prem sahroda ujin takoy. Shvetskiy stol borib turib, xohlaganingiz olib kirasiz mana. Ha. Keldilar bu brat. Poplilar Dubayda kuchaygan, demading mana. Vay, onasini esa. Akir Roslan, direktor keldingizmi? Assalomu alaykum. Nimaga? Yaxshi bo'lyapti. O'zingizmisiz, yoshli ribom? Nima gapi? Tinch aka, muncha nima bilasiz? Kech bo'lganda ham atta esiz, aliga. Dema aka. Добро пожаловать на мою хату.